Da. Ahror, брат, yur, ketdik ko'chaga. E, yo'q, man chiqmayman, charchaganman, uxlamoqchiman. Ey, yuring ko'chaga, yotaverasanmi? E, tegmanglar mani. Ketdik. Tabiatni qara, yaxshiyam ko'chaga chiqibmiz. Allo? Алло, ну как там с деньгами? Yangi telefon oldingmi? Ha, Galaxy A26. Zo'rmi? Bu model o'zi nimasi zo'r, lekin ko'rinishi yaxshi ekan. Birinchidan, displey Super AMOLED, katta, yorqin va tiniq. Ikkinchidan, AI funksiyalari dahshat. Object Eraser, rasmda keraksiz odamlarni bitta dona bosish bilan olib tashlasang bo'ladi. Мощный batareya, soatni qara. Ertalab zaryadkaga qo'ydim, endi 35% bo'ldi. O'zing ko'rgin. O, rostdan ham ekan. Bo'pti bo'lmasam, давай man bitta ishlatib ko'ray, keyin qaytarib beraman. E, o'tgan safargidek qilmagin, yana o'zing olib qolasan. Давай, давай, bilaman-u. Keyin gaplashamiz. Yorug' va zoom. E, to'xta, to'xta. Samsung Galaxy ajoyib.